Sochi Özbekistan Super Ligası birinci tur uchrashuvi Jizzax klubi yurtimiz sharafini himoya qilganligi va bu borada ancha yuqori nuqtalargacha yetib olganligi tahsinga loyiq. Lekin bu yilgi mavsumda jamoa o'z oldiga qanday vazifalarni qo'ygandan edi, ammo bu yilgi mavsumda ularda mana shu holatni qaytadan takrorlash uchun yaxshigina imkoniyat mavjud. Jamoalar tarkibi Marko Kolokovich 14-chi raqamda chap qanotda Bobur Yo'ldosh harakat qiladi. Markazda tayanch nuqtada Iskandar Shkazda Davron Ergashev jamoa sardori 4-chi raqamda hamda Avazbek O'rnazaliy 4-chi raqamda markazda yuborildi. Mana bu vaziyatda Jasur Hasanov zo'r ochilgan edi. Ko'rmadigan ekan uni. Bu yerda ko'rib turganingizdek Sog'diyona futbol hozir buni o'tkor futbolchilari yaxshi hujumni tashkil etishgan edi. Shayqulov to'pni oldirdi. Mana bu zarba esa unchalik o'xshamadi, lekin ko'rinishdan juda ham vahimali edi. Burchak topu zarba yo'llandi. Aleksey Nosko. Chap qanot himoyachisi hozir boshi bilan to'pni darvozaga yo'llashga urinib ko'rgan edi. Askar Najafaliyev. Nosko bo'sh qolgan edi va o'ziga joy ochib zarbani oldi. Ancha noaniq ketgan edi. Hakimov hamda İsi. Marko Kolokovich yangi hujumni boshlash arafasida. Bobur Yo'ldoshev, Sanjar Shohmedov, Andrey Ksanislav Andreyev uchalasi bu paytlarda qay jamoada harakat qilmasin, Rahmonov to'pni o'tkaza oldi. Bu tomonda kim bor? Sog'diyonadan yetib kela olishi mumkin, yetib kela oldi ham va Bobur Yo'ldoshev uzatmasi, Suqrot Sultonov zarba. Sanjar bunday ishlarni qoyilmaqom tarzda qila olishligini ko'p ko'rganmiz. Hozir to'xtatmasdan to'pni darvoza tomon yo'lladi. Ancha noaniq edi. Savol ko'p. Hech kimga nasib qilmasdan darvozabon uchun qulay bo'lgan to'plardan, uzatmalardan biri bo'ldi bu. Imkoniyat va Sanjar Shohmedov ikkinchi marotaba darvozaga tahdid solmoqda. Lokomotiv tarkibida porlagan Olmaliqda nom chiqargan legioner, keyin Malayziya, ana endi Sog'diyonada egalik qiladigan, ega chiqadigan sherif topilmadi. Ustasi ham bir qator jamoalarda faoliyat yuritdi, paxtakor. Uchrashuvning esa 35-chi daqiqasi o'tib boryapti. Uzatma darvozaga yo'llansa kerak deb taxmin ko'ramiz, agar imkon bo'ladigan bo'lsa. Andrey to'pni yetkazib berdi. Suqrot Sultonov to'pga birinchi bo'lib o'ynagan, lekin undan keyin Javohirning oyog'i uning oyog'iga tegyapti. Bu endi darvozabonga nisbatan hujum deb baholanadi hakamlar tomonidan. Xalilov to'pni olib qo'ydi va hozir imkoniyat Javohir Qahramonovda zarba. Turob Sultonovdan sef ijro etildi shekilli, qoyilmaqom tarzda. Ammo Sog'diyonaning bu hujumi anchagina jiddiy. Daqiqa. Ikkala jamoani ham burchak ostida sheriklarga yetkazib berish ehtimoli ham yo'q emas. Darvoza tomon yo'naltirildi. Suqrot Sultonov yana qaytardi.
Ko'pning o'ziga o'zi darvozaga yetib. Serdar Serdarov. Nomlardan biri xavfli vaziyat. Sog'dayanda futbolchilar ikkinchi taymda Asor Hasanovdan to'pni qabul qilib olgan. Bo'lganligini sezmay qoldi ama to'pni o'zida saqlab qoldi. Qaytib ketdi. Halilov zarba. Va Sog'dayanda futbolchilari golga juda yaqin kelishgan edi. Yasir Xas zarbasigacha olib kelib berdi lekin mana. Ozgina aniqlik yetishmadi. Serdar Serdarov. O'ta oldi Sanjar Shohmedov. Halilov. Serdar, Serdar'da imkoniyat. Zarba. Sultonov to'pni qaytarib yuboryaptimi? Ushlab olyapti. Serdar Serdarov ofsaydda qolgan ekan. Umid Sultonov tomonidan darvozaga yo'llanmoqda. Boris Fatullayev. Igor Ivanovich va Umid Sultonov. 2 daqiqaning 3-chi daqiqasi boshlangan. Yaxshi uzatma. Yiqilgandan ko'ra sakragan yaxshi emasmidi Kovakovich? Marko. Eng e'tiborli tomoni kechagi o'yindan farqli. Sekin. Mana shu yerda ehtiyot bo'lish kerak va Usmonali hozir to'g'ri ish qildi, to'pni tepmasdan. Tepganda raqibni tep jarohat yetkazishi aniq edi. Va shu sababli ham to'g'ri qildi, yasha. Mana vaziyatga qarang. Birinchisida xo'p tepdi. Mana shu yerda to'xtashi ahamiyat kasb etadi. Xo'p, hammasi ortda qoldi. Suhrob Sultonov chiqib keldi, boya aytgan edim. To'p jarima maydoni ichida. Xavfli vaziyat va to'p qani? Yana Suhrob Sultonov qahramonmi? Shunga o'xshayapti. Mana bu joydan yaxshiroq ko'rinadi. To'p darvozaga mana bu tarzda tep qaytarib qolgan. Qoyil lekin. Eh, Sog'dayona, omad kelmasa ekanda. Bo'ldi, tugadi. Sog'dayona hamda Bunyodkor jamoalar o'rtasidagi uchrashuv 0-1 hisobida Bunyodkor foydasiga hal bo'ldi. Qutqaruvchi sifatida esa Suhrob Sultonov qahramonga aylanyapti. So'nggi soniyada so'nggi zarba g'alaba uchun asos bo'la oldi. To'g'ri, Umid Sultonov gol kiritdi. Gol urgandan keyin ko'rinmay qoldi. O'zi